Kobsa Sengiz, Kobsa ularingizga javob topasiz. Bu xatni sizlarga maktabda o'tirmaydi. Hatto oliy maktablarda ham. Bu xatda biz professor bilan lektsiya o'qigan edik. Tarix bo'yicha. Gitler yahudiylarni nima uchun yomon ko'rgan? U bizdan nima istagan? Yahudiylar Gitlerni nima qilib bezor qilgan? Bu haqda mana bu kitobda aniq qilib yozilgan. Mein Kampf, ya'ni mening urushim. Bu kitob tarjima qilingan edi, lekin chop etilishga ruxsat yo'q edi. Yaqinda Yad Vashem institut tomonidan ivrit tiliga tarjima qilinib, chop etildi. Gitler o'z kundaligida nima deb yozadi? Kommunist yahudiylar Rossiyada bolshevik inqilobini uyushtirib, 30 millionga yaqin ruslarni qirg'in qildi. Rus ziyolilarini o'ldirdi. Eng yomoni, butun dunyoga nisbatan ularning rejalari ham shunday. Keyingi navbat Germaniyaga kelishi mumkin. Ular Germaniyani ham kommunist partiyalar tashkil qilamiz deb ko'z ostiga olib qo'ygan. Agar biz yahudiylarni to'xtatib qola olmasak, bizning 20 millionga yaqin ziyolilarimiz halok bo'lishi mumkin. Ular har bir davlatga nisbatan mana shunday yo'l tutishadi. Natijada butun dunyoda yahudiylar ziyolilari tirik qoladi. Gitler buni ko'p marotaba takrorlaydi va u haq. Rossiya revolyutsiyasini kim uyushtirgan? Yahudiylar. Qizil armiyani kim tuzgan? Trotskiy. Trotskiy o'zida daholikni chiqargan. Antisemit edi. U bolsheviklar partiyasi ichida yahudiylar qo'mitasini tuzdi. 13 a'zodan 6tasi yahudiy edi. KGB va NKVDni kim yaratgan? Yahudiylar. Bu yerda hammasi aniq tiniq qilib yozilgan. Gitler yahudiylarni do'p kiyib mitsvot tutishgan uchun gumon ko'rmagan. Yahudiylar kommunist bo'lgan. U yana yozadi. Jitlar ishonch va dinni yo'q qilishdi. Germaniyada xudoga nisbatan ishonchsizlik targ'ibot qilishdi. Men his qilyapman. Meni xudo yahudiylarni yo'q qilish uchun dunyoga keltirgan. Chunki yahudiylar xudoga ishonmaydi. Bu haqda sizlarga maktabda aytilmaydi. Axir maktab programmalarini chap harakatlilar yaratgan. Ular aytmaydiku. Gitler yahudiylarni marksizm, leninizm va kommunizm g'oyalari bo'lgani uchun o'ldirgan demaydiku. Gitler shuni yozyapti. Ular hamma madaniyatni, teatr, adabiyotlarni yo'q qilyapti. Germaniyada 9 gazetaning 7tasi yahudiylarga tegishli. Ravining gaplari qanchalik rost? Keling, birinchi xalq komissarlari tarkibi bilan tanishib chiqamiz. Ravining gaplari qanchalik rost? Inqilobchilar yetakchisi Vladimir Ilichning ona tomonidan yahudiy, onasi Mariya Aleksandrovna Ulyanova Blank. Blank qo'shimchasi qo'yiladigan ism sharif egalari yahudiy hisoblanadi. Harbiy flot, harbiy ishlar bo'yicha komissar Lev Trotskiy Davidovich yahudiy bo'lgan. Yer ishlari bo'yicha komissari Pratyan Armyanin, arman millatiga mansub bo'lgan. Lander Karl Ivanovich, davlat ishlari bo'yicha komissar yahudiy. Shlechter Aleksandr Grigoryevich, tiklanish ishlari bo'yicha komissar yahudiy. Uning xotini ham yahudiy bo'lgan. Tashqi ishlar komissari Georgiy Vasilyevich Chicherin, ona tomonlama yahudiy. Anvilt Yan Yanovich, jamoat tozaligi ishlari bo'yicha komissar yahudiy. Lenin Zlata Yonovna, yahudiy laqabi knigisina, jamoat ishlarini tartibga solish bo'yicha xalq komissari. Uning asosiy vazifalaridan biri ayollar va bolalarni kommunist ruhda tarbiyalab, tartibga solish bo'lgan. U hatto o'z chiqishlaridan birida shunday dedi: "Biz haqiqiy kommunistlarni yetkazib berishimiz uchun avvalo bolalarni bog'cha va maktab yoshlaridan ota-onalardan tortib olib, alohida tarbiyalashimiz kerak." Uning tashabbuslari bilan ko'plab maktab-internatlar va bolalar uyi ochiladi. Ota-onalardan tortib olinib, alohida tarbiya qilinadi. U shuningdek Klara Zetkinning savdoshlaridan biri hisoblanadi. Yosif Stalin Jugashvili,
Грузин Миллиятлар ишлары бойынша комиссар. Юрий Ларин сот ишлары бойынша комиссар. Яхуди уның атасы Киевта Равин тарафыннан өлтірілген. Тарқыбат ишлары бойынша комиссар Анатолий Васильевич Луначарский. Яхуди уның хатыны һәм яхуди булган. Дини ишлар бойынша комиссар ва атеизм тарқыбатысы Шпицберг Иван Анатольевич. Яхуди. Халқаро дінсізлік ва атеизмді тарғып қылғанлықпен біргелікте көплеп тарихи шахсларының қабырларын ашып топтаған турсында мәліметтер бар. Халқ комиссары Григорий Евсеевич Зиновьев. Оның хақиқи ісім шарфы Обси Гершин Аранович Радмисельский. Оның екі рафиқасы хам яхуди болған, өзі хам яхуди болған. Шмидт Василий Владимирович, мехнат ішлері бойынша комиссар. Яхуди. Урецкий Моисей Соломонович. Яхуди. Сайлау ішлері бойынша халқ комиссары. Штенберг Роман Федорович. Яхуди. Моля ішлері бойынша халқ комиссары. Осы дәуірде қоттыл лақабы білен машхур болған. Гулштейн Моисей Маркович. Тамға ішлері бойынша халқ комиссары. Яхуди болған. Яков Генрихович Долецкий. Эвакуация ішлері бойынша халқ комиссары. Яхуди болған.